Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib olayotganlar bugungi video obzorimizda Sergeli tumani O'zgarishda 2 yarim sotli yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy bo'ladi. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat. 2ta uyli, 1-chi va 2-chi qavat, 5ta xonasi bor. Imoratda butunli ko'rinishi 2ta imorat yonma-yon tushgan. Oldida kattagina joy. Agar o'tga ajratilgan zelenoy zonaga. O'rischasiga palisadnik deymiz. Navest tagida 3ta 4ta mashina bemalol sig'irganlik joyi bor. Uzun yo'l. Imoratga 2ta taraflama kirsa bo'ladi, bittasi paradni vход, darvozadan kiruvchida chap tarafda joylashgan. Va bittasi oshxonaga kirsa bo'ladigan joyi bor. Hovlini ko'rinishi hovlini etagida yozgi kuxnaga ajratilgan joy va hovlida hojatxona joylashgan. Mana navest tagida yozgi kuxnaga ajratilgan joyi uyi olgan odamga shu mangal bonus sifatida beriladi. Hol tarafdan imorat ko'rinish. O'rtada zelenoy zona va bu joyda hojatxona. Kuxnaning tagida kichikroq podvoli bor. Kladovka sifatida foydalansa bo'ladi. Va mana mana shu ko'rib turgan joyingizda podvol qilingan, tegi polni podvol shu joyda. Demak, bu xolodniy komnata sifatida foydalansa bo'ladigan, konservatsiyalarni saqlaydigan joy. Endi imorat ichiga kiramiz. Remontlari va planirovka bilan tanishtirib chiqaman. Prixoshkadan kirib kelamiz. Chap tarafda zal joylashgan. Bu joyda 1-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va o'ng tarafda oshxona. Oshxonaning razmeri 5 ga 4.5. Bu joyda mana hovliga chiqsa bo'ladigan joy bor. Letni kuxna qilinadigan bo'lsa, yozgi kuxnaga dostupi bor. Demak, oshxonaning ko'rinishi hamma xonalarga to'pli polga o'tkazilgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va bu joyda zal joylashgan. Zalni razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 4 metr 20 santimetrni tashkil qiladi. Patologlari balandligi 3 metr 30 santimetr toza qolgan hozirgi paytda. Har bitta qavat 3.5 metrdan ko'tarilgan. 20 santimetr gipsokarton tushishini hisobiga 3 metr 30 santimetr toza balandlik. Demak, 1-chi qavatda oshxona sanuzil va 7 ga 4 razmerli zal bo'ldi. Endi uy 2-chi qavatiga ko'tarilamiz. Uy 2-chi qavatida 4 ta xona joylashgan. 2 ta xona chap tarafda, 2 ta xona o'ng tarafda va to'g'rida 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu uyda umumiy 4 ta sanuzil bor. 3tasi imorat ichida va bittasi hovlida. Demak, bu joyda 2-chi qavat uchun zal. Razmeri 1-chi qavatdagi zal bilan bir xil. Kimgadir 2-chi qavatda zal kerak bo'lmasa, bu xonani spalni sifatida foydalansa ham bo'ladi. Bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona, bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Bu xonaning razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu xonaning yonida joylashgan zal bilan razmeri bir xil tushgan.
Ota-onalar uchun ajratilgan spalniy komnatani ichida joylashgan yuvinish xonasi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi vanna o'rnatilgan. Bu joyda elektrika alohida-alohida yig'ilgan, bir-biriga nagruzka tushmasligi uchun. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ko'rinishi. Bu xonaning razmeri 4.5 ga 4.5. İkkita yotoqxona bolalar uchun ajratilgan. Razmerlari bir xil, mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. Hammani ham sharoit ko'tarolmaydi. Qimmat uylarni olishga narxi arzonroq bo'lgan uylarni so'rashyapti, talab shunga bo'yapti. Shu video obzori qilib beryapmiz. Sababi bu uyning narxi arzonroq. Faqatgina joylashgan joyi Sergeli tumani. O'zgarish 2 yarim sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binonun umumiy kvadraturası 200 kvadrat. 2 podvali var, bittasi imoratning ichida. Kuxnyan tegida joylashgan. Hol tarafdan tushiladi ve bittasi naves tegida yozgi kuxni uchun ajratilgan joyi tegida podval var. Kladovka sifatida foydalansa bo'ladi. Bu uyning narxi, boshlanish narxi 158 000. Sodalashadigan joyi bor. Qiziqadiganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.